Endi ana shu qarindoshlarini, farzandini yoki turmush o'rtog'ini o'zga yurtga jo'natib, rizq jo'natishligini kutib turgan, o'zini yurtida turgan, uyida o'tirgan kishilarga aytiladigan ikki og'iz gapimiz bor. Xo'p, musofir musulmon safarda qanday bo'lish kerakligini bildik. Endi ularni yuborgan ota-onasi, turmush o'rtoqlari qanday bo'lishlari kerak? Kishi bolasini jo'natdi biroq. Kimdir kuyovini jo'natdi. Ana shu farzand yoki kuyov qancha qiyinchilik, mehnat evaziga jo'natgan pullarini isrof qilmaydik. Chunki bu jo'natilayotgan ozmi ko'pmi man bilan qanchalik mehnat, mashaqqat evaziga kelayotganligini o'sha yerda ishlayotganlar juda yaxshi biladi. Farzandingiz yoki turmush o'rtog'ingiz birovni yurtida qanday qiyinchilik, mashaqqat evaziga, oilasidan uzoq bo'lib g'urbatda yurishlik evaziga, qancha yashash uchun qiyin sharoitlarga sabr qilishlik evaziga topgan ozgina mablag'ini insof qilib ishlatinglar. Bir kunning orzu-havasiga sarqib turib, bir yillik mehnatini havoga uchirib yubormanglar. Rahim qilinglar o'sha qarindoshlarga, farzandlarga yoki kuyovlaringizga. Axir ular keyin ham kerakdir ularga. Bir borganda bitta pochkasini kasal qilib kelib pul topib kelsa, bitta to'yda tushsiz. Yana bir borganda ikkinchi pochkasini kasal qilib kelsa, tof kelganda bitta ziyofatga sarflab qo'ysiz. Bular keyin ham kerakmi bizga? Yo bular qulmi bizga? Bizga faqat pul topib kelish kerak bo'lgan. Ota-onalar, turmush o'rtoqlar, mana shu tasaffardan kelayotgan pullarni ishlatishda insof qilinglar. Agar siz isrof qilmasdan, insof bilan sarflasangiz, ehtimol 1 yil yurish kerak bo'lmas. 6 oy ishlab kelsa ehtimol yetar shu pul. Faqat insof kerak. İnsof kerak. Yana farzandlarini pul topib kelishlikka jo'natayotgan ota-onalar, bolalaringizgacha hunar o'rgatinglar. Til o'rgatinglar. U o'zga yurtlarda qanday bo'lib xor bo'layotganini farzandlar o'zlari biladi, aytmaydi sizlarga. Jo'natadi bolasini, va pul topib ketdi deb, na hunari bor qo'lida. Na tilni biladi. Na cho'ntagida bir 4 so'm puli bor. Jo'natadi-da, 2 oydan keyin pul jo'natadi. Uchi bunaqa bola, qo'lida hunari yo'q, puli yo'q, tili yo'q bola. O'zi bir tom topib yotishi, o'sha kunlik ovqatini topib yeyish ham katta narsa o'zi. Ukalar o'zga yurtlarga tijorat uchun, tirishlik uchun bormoqchi bo'lsanglar, til o'rganinglar. Hunar o'rganib boringlar. Til bilsanglar, hunarli bo'lsanglar, ishlarni topishingiz oson bo'ladi, faqat qora mehnatga qolmaydi kuningiz. Hunar egasi, til egasi ishini osonroq topadi. Aytmoqchi bo'lganimiz shu edi. Yana aytamiz desak, mayda tushuvda tafsilotlar juda ko'p. Lekin biz asosiy joyini aytib qo'ydik. Bu yurtda turib, ana shu o'zga yurtlardan rizqi puli kelayotgan odamlar insof qilaylar. Alloh taolo ana shu safarda yurganlarimizni o'z panohida asrasin. Qilayotgan kasb-koriga barakot bersin. Balo qazolardan o'zi asrasin va ibodatlarida doimiy bo'lishiga o'zi tavfiq bergan bo'lsin. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.